1370-yil. Amir Temur zamoni. Mahkam ushlanglar, a? O'zinglarni bosinglar, kelajakdan keldim bu Damas. Bundan qo'rqmanglar. Bekorchilarni Damasimda кататься qildirib yuribman. Tezroq yursa bo'ladimi deydi, Andijanni damaschilariga ro'para qilish kerak. Поворот ni yoqmay burilishdan qilib beradi, keyin ko'rishadi. Birortasini Andijonga olib ketaymikin, nima deysizlar? Mana ularga rep qo'shiqlarini qo'yib beryapman, baloni ham tushunishmayapti yoki akaxonlarimni qo'yib beraymi, nima deysizlar? Layk, подписка bosib qo'yinglar. Bularga telba kinosini qo'yib beryapman. Bular bir ko'rsin, qanaqa yaxshi kinolarimiz bor edi, tanqid qilib yo'qotishdi. Kunimiz Ahadjonga qoldi. Bo'lmasa men uyga qaytyapman. Hamma narsani ularga ko'rsatmadim. Har bir narsa o'z vaqtida bo'lgani yaxshi. Layk, подписка bosib qo'yinglar.